qo'riqlash bosh boshqarmasi shu mashq qonunimizdan milliy gvardiya to'g'risida qonundan keyin huquqiy asoslarini tubdan o'zgartirdi. Muhtaram prezidentimizning ikkita qarorlari e'lon qilindi mashq qonundan keyin. Hozir o'sha qo'riqlash bosh boshqarmasi faoliyatini yangidan tashkil qilish to'g'risida 20-fevraldagi qarorlari keyin milliy gvardiya xodimlar xizmatini o'tash to'g'risidagi 20-apreldagi qarorlari e'lon qilindi. Bu qarorlarda yine qo'riqlash bosh boshqarmasi va milliy gvardiya xodimlarini xizmat o'tash tartibi, qanday tashkillashtiriladi xizmat, hamma huquqiy asoslar qisqasi o'zini yechimlarini topdi. Endi bu hozir bu o'rinda men hozir o'zimizni xizmatimizni masalan to'xtatish o'tirishim ham shart emasdir, chunki qarorlarimizda bor, e'lon qilinyapti, biz reklama qilyapmiz, e'lon qilyapmiz, masalan. Lekin qonunimizda e'lon qilingan narsa bu o'sha milliy gvardiya to'g'risida qonunda qo'riqlash, milliy gvardiya qo'riqlash respublikada qo'riqlash faoliyatini tartibga solishni amalga oshiradi, asosan amalga oshiradi degan bir bandi o'tgan yerda, demak bizlar o'sha hozir shu paytgacha demak O'zbekiston Respublikasida qo'riqlash faoliyatini tartibga solish bo'yicha hech kim mas'ul emas edi. Masalan, bugungi kungacha bironta masalan hamma tashkilotlar, masalan xususiy tashkilotlar bor, davlat korxonalari bor, hamma qo'riqlash tizimlari bor, hamma qo'riqlaydi, lekin o'sha qo'riqlash tizimlarini qanday tashkil qilish kerak, qanday amalga oshirish kerak, kim javob beradi buni o'sha xizmatini faoliyatini tashkillashtirish xodimlarini ijtimoiy himoyasi boshqasi xizmatdagi bular haqida hech qanaqa tartib ham me'yor ham nazorat qilish organi ham bo'lmagan, chunki bu hamma mulkni o'zini himoyasi, o'zini mulkini himoyasi, o'zini shaxsiy vazifasi, xohlasa himoyasini, xohlamasa yo'q degan bir tartib bo'lgan shu paytgacha. Endi mana bu qonunimizdan keyin bu aynan milliy gvardiya, aynan milliy gvardiya zimmasiga yuklatildi va bu hozirgi kunda biz tomonimizdan qo'riqlash faoliyati, O'zbekiston Respublikasida qo'riqlash faoliyati to'g'risida qonun loyihasi ishlab chiqildi. Agar qiziqqanlar bo'lsa, ko'rganlar bo'lsa, umumfakt muhokamasiga qo'yildi, muhokama o'tkazildi, vazirlik masalan kelishildi. Hozir endi bugungi kunda oliy masa kirish arafasida turibdi. Bu bilan biz hozir O'zbekiston Respublikasida qo'riqlash faoliyatini butkul tartibga solamiz. Kim shug'ullanadi, qanday shug'ullanadi, ularni huquqlari qanday? Chunki mana e'tibor bersangiz, har bir eshikda turgan masalan, o'tkazish punktlarida turgan xodimlar kimdir, kimgadir bo'sinadi, kimdir qo'lda ishlaydi, lekin ular har inson huquqlariga bevosita aloqador shaxslar hisoblanadi. Chunki olib kirish, masalan, obyektga kimdir kiritish, kimdir kiritmaslik, kimdir yukini ko'rish, tekshirish, ularni qurol qo'llash, kuch vositalar ishlatish degan huquqiy anomalari bor ularda. Asoslar bo'lish kerakda, chunki ularga shunaqa vakolat berilgan, endi mulkni qo'rqlagandan keyin himoya qilish uchun unga vakolat ham berish kerak bo'ladida kimgadir. Agar mulkni ishonib topshirdizmi, demak unga vakolat berish kerak bo'lardi. Shuning uchun mana bu qonunimizda o'sha qo'riqlash faoliyatini amalga oshiruvchi sohalarda vakolatlari, huquqlari va burchlari batafsil e'lon qilingan va bundan keyin bu soha aniq tartibga solinadi, mana bo'yicha qonunlarimiz bo'yicha.